Aşıra kuni Arapça aşıra sözden olingan bo'lib, aşir yani 10-chi degan ma'noni beradi. Muharram oyining 10-chi kuni. Bu kun eng fazilatli kunlardan hisoblanib, Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz alayhis solom Madinaga kelganlarda roza tutayotganini ko'rdi yahudiylarda o'sha Ashiro kunida. So'radilarki, "Nima roza bu? Nima uchun bugun roza tutasizlar?" dedi. Shunda ular aytdilarki, "Bizga mana shu kuni Alloh taolo Bani Isroilga najot bergan Fir'avnni changalidan qutulganmiz." Shunda Musa alayhisalom shukronasi roza tutgan, biz ham o'sha kuni shukronaga roza tutamiz deydilar. Payg'ambarimiz alayhisalom ularga qarab, Musa alayhisalomga men sizlardan ko'ra haqliroqman deb o'sha kuni uzot roza tutdilar. Boshqa bir rivoyatda aytadiki, Rasulimiz alayhisalom keyingi yil men 9-chi kuni va 10-chi kuni roza tutaman dedilar. Keyingi yiliga Rasulimiz alayhisalotu vasallam yetib kelmadilar dedilar. Va shundan kelib chiqib bizga ko'p ulamolarimiz tavsiya beradilarki, Ashiro kunini rozasini tutmoqchi bo'lganlar 9-chi Muharram va 10-chi iloji bo'lsa 11-chi 3 kun roza tutib qo'yishligi yoki bo'lmasa 10-11 qilib tutishligini tavsiya qilib beradilar. Roza tutish bu nafil roza hisoblanadi azizlar. Bu kuni roza tutganlar faxr qilib, roza tutmaganlarni zajr qilib bo'lmaydi. Yana bu kunida bir narsa borki azizlar, Imom Bayhaqiy rivoyatida Imom Hofiz Suyuti bu hadisni sahih degan ekanlar, Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, kim Ashiro kunida oilasiga kengchilik yaratib bersa, kengchilik qilib bersa, Alloh taolo unga yilni qolganini keng qilib qo'yadi. Oila boshliqlar o'tiribsiz, Ashiro kuni uyingizga, oilangizga kengchilik kirgizib bersangiz, yil davomida Alloh kengchilik berar ekan. Mana shuni ulamolar juda ko'pchiliklari, xususan Sufyon Savri aytadilarki, tajriba qilib ko'rdik va ana shunday bo'ldi deydi. Sufyon ibn Uyayna aytadilar, biz buni 50 yil yoki 60 yil tajriba qilib ko'rganmiz va faqatgina yaxshilik ko'rdik dedi. Ya'ni har yili mana shu kuni kengchilik qilganda, yil davomida oilasida kengchilik bo'lishligini guvohi bo'lganligini 50 yil 60 yil aytib beryaptilar. Shuning uchun bir kun imkoniyat uyingizga, oilangizga bir kengchilik qilib bering. Chiroyli bir dasturxon qiling, ma'naviy muhitni chiroyli sog'lom qilib bering. Ana o'shinda inshaalloh kelgusi yil davomida sizga yaxshilik bo'ladi. Odamda bir ulamo mana shu Ashiro kunida oilasiga kengchilik qilish haqida tavsiyalarni berganda, jamoat ichida o'tirgan bir faqir inson, kambag'al inson o'ziga o'zi va'da qilibdiki, Ashiro kuni men uyimga Ashiro oshini pishirib beraman. Inshaalloh yil davomida bo'lmasa uyimda mana shunday kengchilik bo'lsin. Xolis yondashdi, lekin mablag'i yo'q. Bir boy musulmonni oldiga borib iltimos qilibdiki, menga ozgina qarz berib turing, shu Ashiro kuni bir osh qilib bersam oilam bilan, zora men ham yil davomida xonadonimda osh bo'lsa, ovqat bo'lsa, yaxshi gap debdilar. Peshinda keling, men sizga o'sha mablag'ni beraman. Peshinda kelsa asrda keling. Asrda kelgan ekan, siz qanday odamsizki, bera olmayman deyotganimni tushunmaysizmi? So'rayapsizmi debdi boy. Bechora xijolat yig'lab chiqib ketyapsa, o'sha odamni qo'shnisi g'ayridin, musulmon bo'lmagan bir inson chaqirib qopti. 3 marta keldingiz, endi yig'lab ketyapsiz, nima bo'ldi debdi. Bo'lgan voqeani aytib, shunaqa bugun Ashiro kuni edi, men uyga shu Ashiro oshini qilib bersam yil davomida kengchilik bo'ladigan hadisga bir qattiq e'tibor qiluvdim. Bu odamdan qarz so'radim, shunaqa qildi desa qancha ketadi o'zi? Ha, bir 4 tanga yetadi o'zi. Men 4 tanga. Yo'q desa, oling qilib bering niyat qilibsiz. Keyin bo'lganda berasiz. Haligini beribdi, g'ayridin. Xursand bo'lib ketib oilasiga kengchilik qilib duolar qilibdi. O'sha kuni haligi ihson qilmagan, sadaqa qilmagan boy tush ko'ribdi. Tushida katta bir jannat emish, bog'i rog'lar emish, shu ovoz kelyapti ekan. Bu senga edi, lekin qo'shningni o'tdi. Uyg'onib ketib oldiga chiqib, sekin gap so'rabdi. Kecha biror yaxshi ish qilmadingizmi? Yo'q, hech narsa qilmadim. Nima qildingiz? O'tirdim. Bir xayrli ish qildingizmi? Kecha sizni oldingizga dindoshingiz kelgan ekan, birodaringiz pul so'ragan ekan, bermagan ekan, shuni berdim. Necha pul berdingiz? 4 tanga. Ey birodar, 10 tanga beraman, shuni menga savobini soting debdi. 10 tanga beraman, bering desa yo'q debdi. 20 tanga beraman, yo'q. 100 tangaga chiqibdi kecha, 4 tanga bermagan. Shuni savobini menga hadiya qildi, hibba qildi. Haligi qo'shni o'rnidan turib turdi. Ey qo'shni, 1000 tillaga ham sotmayman. Sen ko'rgan tushdi, men ham ko'rdim deb.
Ben ertalab Müslüman boldum dedi. Ertama imanga geldim. Endi bu bir rivayet azizler, bir latif rivayet. Lekin bu bir ders. Boylar bitti o'ziga emas, kambag'allarning kengchiligiga ham qarab qo'ysin. Ularni ham xonadonda kengchilik qilishlik uchun ehsonimizni qilib qo'yaylik. Amaldor xodimlariga qarab qo'ysin. Qo'l ostidagilariga. Shunda inshaalloh o'zimizga ravo ko'rganda boshqaga ham ravo ko'rgan bo'lamiz. Alloh mana shu Ashro kunini hammamizga muborak qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.